Aplata nalishni turibdi, to'xtang aka, aplata nal turibdi. Assalomu alaykum. Yandex. Yomg'irda tushib. Aka nimaga ekan? Universitet Verunigami? Ha, ha, yotoqxonaga edi, yotoqxonaga. Bo'ldi. Bismillah. Mana bu qayerdan so'riladi? Oldin. Siz sal ehtiyotroq bo'lib aka. Men kim o'tirgan bu yerda? Sizdan oldingi odam o'tirgan. So'kinmasdan jonim, so'kinmasdan. Aka, ro'za Ramazon kunida so'kinmasdan aka. Nima asabiy chiqdingiz aka? Ha, 8-mart. Ha, bu 8-mart. Aka, so'kinmasdan jon aka. Bo'ldi, qarang, shunaqa gapiradi. Necha yoshsiz? Nima 20 yosh. 20? Endi ya. Ha, 20 yosh. Nima laboyi? Aka qo'l bilan tegma, iltimos, keyin artishga terlab qoladi. Ketadi. Yo'q, akajon, iltimos, qo'l bilan dog' bo'lib qoladi aka. Ketadi aka, yo'q, yo'q, ketganmi, men o'zgartiraman. Akajon, ketishga ketadi, prosta u dog' bo'lib qoladi aka, o'zi terlayotdi-yu aka. Yo, prosta bunday tegdimda, prosta laboyi singan ekan, shuni ko'rsatmoqchi. Ha, tosh tegan aka. Singan. Alishib qo'ysiz. Pul bering, alishtirib beraman aka, qizim. Beryapmiz hozir. A, necha pul beryapsiz aka? 60 ming chiqqan hozir endi. 60 ming yomg'ir, gaz yo'q, o'shancha 60 ming chiqdi aka. Farqi 60 ming bo'lgan bilan hozir sizga shu 60 ming, to'g'rimi? Yo'q, menga emas, Yandex foizini oladi aka, qanday sizlar? Taksistga oson deysizlar. Kuniga qancha ishlaysiz masalan? Necha pul ishlaydi bu o'ylaysiz taksistlar? Mana ishlasa kerak, 700 800. 700 aka, 700-800 ishlamaymiz aka. Hech qancha pul ishlamaymiz aka. Alishish kerak, bratan. Aka, sochingizni undan ko'ra bitta to'g'rilaverasiz bo'lmaydimi aka? Siz ham mashinamga gapirasiz, sochingizni gapirsam yoqadimi aka? Soch stil, bratan. Yo, stil aka, bu ham stil bo'lmasa. Endi siniqlar bu stil emas, brat. Stil, mani stilim shunaqa. Yo'lni zo'rg'a ko'ryapsiz. Qanday yo'lni zo'rg'a ko'ryapman? Yo'l normal ko'rinyapti akajon. Aka, hali yaxshi, ham komfort chaqirmayapsiz. Bo'lmasa komfort plus chaqiring aka, biznes chaqiring. Tosh degan katta bo'lib ketdi shunaqa bo'lib. Nima qilay? 500 ming, 600 ming bering gap yemay. Shunday men qo'yib olaman. Hozir olib qo'yib olaman. Mana teginman, ko'rsatmoqchi edim. Siz hozir mana davlena qilganim yo'q. Aka, bu narsa bor-u, bu narsa aka. Tosh tegan, qo'lingizda tegsiz mashinangiz bormi? Mashinangiz ham yo'qda siz aka, bilmaysiz shunaqa. Bordir balki siz unaqa. Ya aka, mashinasi bor odam bor-u, u mashinada ayb oqtarmaydi jon aka. Siz xulosa qilib tashlamayman, men prosta ko'rsatmoqchi bo'lyapman. Mana bunaqa bo'libdi desam, tegma, tudim, sudek qilib tashlayapsiz. Tegma degani, aka qo'lingiz bilan tegmang. Hali ham sizlab gapiryapman. Aka deyapman, 20 yashar bo'lsangiz ham. Aka qo'lingiz bilan tegmang deyapman, dog' bo'lib qoladi. Bilasizmi shu narsani? Bilaman, endi prosta hozir mana asab buzilib o'tirganimda davlena. Yo, asabingiz buzilsa, endi 8-mart bo'lsa, sovg'a povg'a olgan bo'lsangiz, qushchalaringizga ayibman deb aka. Qushchalarga tashlamang, bratan. Nima deyman? A, bo'pti, xo'p. Yo, normal gaplashyapmiz-u. Normal, u siz normal. Aka, hozir to'xtang, aka, ketavering, aka, bo'lmasa, aka yoqmagan bo'lsa. Bo'ldi, pulni bering, 60 ming to'xtataman. Men keldim, aka, 3 kilometr yurib keldim yo'q. Bo'ldi, yurib kelgan pulingizni beraman. Necha pul berasiz? Bilmayman, qancha chiqaradi? Yandex qancha chiqarsa beraman hozir. Yo'q, yo'q, 60 ming bering aka. 60 ming beraman. Men keldim aka. 2 kilometr ham yurganim yo'q hali. Hozir prosta men tegindim, o'zingiz davlena qilib tashlaysiz. Yo'q, men ataylar davlena qilganim yo'q. Aka, tegmang dedim. Siz o'zingiz boshladingiz. Unaqa davlena qilib tashlash kerak. Asabingiz buzilsa ayibman deb. Aka, meni asabim buzilib sizda qilib nechtasi chiqadi bilasizmi bir kunda aka? Bilaman, endi hozir meni ham prosta siz gapirganim hozir davlena qilib tashlagansiz. Davlena qilganim yo'q, aka, men aytdim. Aka, men davlena qilganim yo'q, men sizga aytdim. Akajon, qo'lingiz bilan tegmang dedim. Dog' bo'lib qoladi dedim. 60 bering, to'xtataman. Beraman, bering, 60 bering. Bosh taksi qilaman, normal. Ha, bo'ldi, normal, normal bo'ling. Yo'q, faqat qo'lingni sizlar faqat yozish keladi. Bo'ldi, bo'ldi, to'xtating. Bo'ldi, pulni bering, to'xtating. Pulni beraman. Yo'q, yo'q, bering. Kartani yechib oladi, bratan, hozir kesadi. Aplata nalishni turibdi, to'xtang aka, aplata nal turibdi. Aka, uka to'xtang. Aplata nal turibdi. Yo'q, bering, tushmang mashinadan akajon. Bering bo'ldi. Bering tushaverasiz. Aplata nal turibdi. Nal turibdi, bering. Maydangiz bormi? Mana. Yem buni. Haydalaymiz do'kondan hozir. Ko'p ekan. Yo'q, borib tashlang. Yo'q, normal, biroz tushib qolaman. Normal taksi chaqirib ketaman. Bular mayda yo'q. Mayda yo'q, keyin brat bo'lsa. Karta qilib bering. Hozir наличка qiling dedingiz, hozir endi men Yo'q. Kartada o'tirsiz. Брат, hozir kartadan to'layman desam, наличка. Ha, yo'q ekanda, nima qilay? Olib borib tashlay, bo'ldi, olib borib tashlasam chiqadi. Hozir kartadan ulayman, anaqa qilib. Karta karta qilib yuboring. Charchamang. Karta tashlaysizmi? Ha, tashlayman. Bo'pti. Kartani uladi, bo'ldi. Tashladim, qarang. Aka, o'zgargan yo'q menda оплата. E, bo'ldi, короче, kerak emas, pulinglar manga.